bugun og'izda erib ketadigan muravениk tayyorlaymiz unga bir piyola сахарный pudra, bir choy qoshiqda разрыхлитель uch dona tuxum va eritilgan margarin solib yumshoq qo'lga yopishmaydigan xamir qorib olamiz xamirimizni istalgancha zuvalachalarga bo'lib ozroq морозильникa tindirib olamiz xamirlarimiz qattiq bo'lgach теркаdan o'tkazib listga teramiz va duxovkaga joylaymiz besh o'n daqiqada xamirimiz tayyor bo'ladi uni qo'lda uvalab ushoq holiga keltiramiz va quyultirilgan sutga ozgina eritilgan margarin qo'shib suyuq holga kelguncha aralashtiramiz agar suyulishi qiyin bo'lsa ozgina qizdirib olsangiz ham bo'ladi suyilgan vareni malakoni uvalangan xamrimizga qo'shamiz va istalgan idishda idishni sovuq suvga botirib olib oz az ozdan solib yaxshilab ustidan bosib forma beramiz men kichkina piyolachalardan foydalandim bizda hammasi oddiy albatta tayyorlab ko'ring